Nilufar gülüge tarif berilar ekan, uni asilzodalar gülü deb atashadi. Asosan o'ziga ishongan, qadrini baland tutadigan kişiler uning shaydosi bo'lar ekan. Aytishlaricha g'ayratli, mag'rur, ba'zan takabbur bo'lishiga qaramay, bunday shaxslarda o'ziga xos joziba mujassam. Buning boisi makoni botqoqliklar, ko'zdan yiroq hududlar bo'lishiga qaramay, quyosh nuri tushmaydigan suv tubidan Nilufarning yorug'likka, ko'kka intilishidadir balki. Ayni paytda ular yurtimiz yerlarida ham hosil bermoqda. Biz aynı payette Uzbekistan'da hazırca yagona bulup durgen Nilufar gül plantasyası damız kurup durgenin gizdik. Nilufar gülü bana şu şekilde açıladı ve onun kurunuşunu başka tasvirlerimiz arkayı sizlerle namayiş ettik. Onu hazır biz uzun olamız. Aytışlarıca Nilufar gülünün bargiden tortup boyası geçe juda ham faydalı mahsulot eken. O insan sağlığı için aynıysa yürekini kuvvetlendiriş için juda ham yaxshi samara berar ekan. Uni mana bunday qaychilar yordamida kesib olamiz va guli bizga ham chiroyli bo'lib, ham hidi bilan xushnud qilsa bizni mana bunday poyasini kesib, mana bunday shakllarda quritib, choy qilib ichish mumkin bo'ladi. Mazkur gul nilufardoshlarga mansub suvda o'sadigan ko'p yillik o'simlik turkumiga kiradi. Asosan har ikkala yarimsharning mo'tadil mintaqalarida va tropiklarda o'sadi. Uning ikki turi bo'lib, guli pushti, yong'oqchali va sariq oq rangda xushbo'y bo'ladi. Gulining diametri 25-30 santimetrgacha boradigan kamyob gulni yurtimizda yetishtirayotganlarning rejalari qanday? O'zbek xalqining ham sog'lom ovqatlanishga bo'lgan e'tiborini hisobga olib, yurtingizda nilufar gulini yetishtira boshladik. Uning bargi, poyasi va gullaridan kelgusida choy ishlab chiqarishni rejalashtirganmiz. Ildizini esa meva o'rnida iste'mol qilish mumkin. U juda ham foydali bo'lib, buyrak, qon tomir va qandli diabet kasalliklarida foydali hisoblanadi. Hukumat qarori bilan guvohnomaga ega bo'ldik va ana shu asosda faoliyatimizni boshlaganmiz. Ayni paytda 10 dan ortiq ishchimiz bor. Tez orada choy ishlab chiqarish uchun ham sertifikat olsak, yangi ish o'rinlari yaratiladi. Umumiy hisobda 9.3 gektar maydonda yetishtirilayotgan gullardan kelgusi yildan qo'shimcha mahsulotlar olishni boshlaymiz. Nilufar gulining bandida hosil bo'ladigan posti yong'oqsimon urug'lari suv tubida uzoq vaqtga qadar o'zini ko'rsatmaydi. Chunki urug'larda yashovchanlik xususiyati yuqori bo'lmagani sababli ildizidan quvvat olib ko'paya boshlaydi. Kelasi yil bahorga chiqib, yana ushbu jarayon davom etadi. Bag'ri keng zaminimizda ko'rib turganingizdek, nafaqat mevali daraxtlar, noyob gullar, turli o'simliklar ham yetishtiriladi. Nilufarning o'ziga xosligi bargidan to ildizigacha barchasida foydali xususiyatlar mavjud. Shunday ekan, uni yetishtirish orqali faqat va faqat ijobiy natijalar hosil bo'lishiga ishonamiz. Zilola Baydullayeva, Doniyor Usmonov, Bukun informatsion dasturi uchun.